Salom aziz o'quvchilar, ushbu darsda biz sizlar bilan blok sxema nima ekanligi, shuningdek burchaklar bilan ishlashlarini ko'rib chiqamiz. 3-amaliy ko'nikma: blok sxema yaratish. Blok sxemalar yasashni bilish sizga ko'rsatmalar qanday ketma-ketlikda ekanini ko'rish uchun yordam beradi. Blok sxema ko'rsatmalar ketma-ketligini ko'rsatuvchi chizma hisoblanadi. Unda qayerdan boshlashni bildiruvchi boshlash katagi, qayerda to'xtashni bildiruvchi tugatish katagi, qanday vazifalarni bajarishingizni ko'rsatuvchi jarayon katagi, keyingi katakni bildirish uchun strelkalar bor. Har bir katak maxsus shaklga ega. Strelkalar ko'rsatmalarning bajarilishi tartibini bildiradi. 3-amaliy ko'nikmaning kalit so'zlari bilan tanishamiz. Blok sxema. Bu strelkalar bilan tutashgan maydonlar to'plami. Jarayon. Bu vazifani bajaruvchi yoki biror narsani o'zgartiruvchi harakat. Tartib. Bu predmetlarning joylashish ketma-ketligi. 3-amaliy ko'nikmaning birinchi mashg'uloti. Blok sxemaga qarang. Ko'rsatmalarni bajaring. Start maydonidan boshlang. Strelka birinchi to'rtburchakka borishingizga aytmoqda. Strelkalar bo'ylab yuring va har bir jarayonni bajaring. Buni to'g'ri tushundingizmi? Quyidagilarni bajarishingiz kerak. O'rningizdan turish, keyin esa o'tirish. 3 marta qarsak chalish, o'rningizdan qayta turish, so'ng oldinga 2 qadam yurish. 3-amaliy ko'nikmaning ikkinchi mashg'uloti. 2-amaliy ko'nikma bo'limida labirintdan chiqish uchun yozma ketma-ketligingizni toping. Ketma-ketlikni blok sxema ko'rinishida yozib chiqing. Undagi amallarni tekshirish uchun blok sxemangizni do'stingiz bilan almashing. 4-amaliy ko'nikma. Burchaklar bilan ishlash. Burilgan kattalik burchak deb ataladi. Burchaklar darajalarda o'lchanadi. Siz to'liq, yarim va chorak burilishlar nima ekanini bilasiz. To'liq burilish 360 daraja. Yarim burilish 180 daraja. Chorak burilish esa 90 daraja. 4-amaliy ko'nikmaning birinchi mashg'uloti. 2-amaliy ko'nikma bo'limidagi labirintga qarang. Tasavvur qiling, siz start katagida kulrang kataklar tomonga qarab turibsiz. Bir nechta katak bo'ylab oldinga yurishingiz mumkin. Chapga, o'ngga yoki biror burchak ostida burilsangiz ham bo'ladi. Masalan, oldinga 4 katak, keyin esa chapga 90 daraja, so'ngra oldinga 2 katak. Bu ketma-ketlikdan keyin qayerdaligingiz labirint chizmasida ko'rsatiladi. Labirintni yakunlash uchun qolgan ketma-ketlikni chizib chiqing. 4-amaliy ko'nikmaning ikkinchi mashg'uloti. Bitta aylana 360 daraja bo'lib, 0 va 360 darajalari orasida ko'plab burchaklar mavjud. 90 darajaga burilishning yarmi 45 daraja bo'ladi. O'rningizdan turib 90 darajaning yarmiga buriling, ya'ni chorak burilishning yarmi. 4-amaliy ko'nikmaning 3-mashg'uloti. Mana bu yangi labirintga qarang. Burchaklari bir-biriga tegib turgan ikkita katak 45 darajaga burilishingiz va keyin oldinga harakatlanishingiz kerakligini bildiradi. Tasavvur qiling, start katagida birinchi kulrang katakka qarab turibsiz. Quyidagi ko'rsatmalar sizni ikkinchi kulrang katakka olib boradi. Oldinga bir katak, keyin esa chapga 45 daraja, so'ngra esa oldinga bir katak. Labirintni yakunlash uchun ketma-ketlikni yozib chiqing. Ushbu darsda blok sxema yaratishni va burchaklar bilan ishlash kabi ko'nikmalarni o'zlashtirdik. Keyingi darsda Scratchda dasturlashni o'rganamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.